Bahor aksiyasi qilyapmiz. 60 bosh udar mol kelgan aka. Laykni bosib, kanalga obuna bo'lib, oxirigacha ko'rib tursin aka. Abdikram Arzonchi qaytdi aka. Assalomu alaykum Oybek qadrdon obunachilari, chorvador aka ukalar. Bugun 16-mart hafta kuniga videorolikni o'tkazmasdan ko'rasiz. Abdikrom Arzonchiga, o'sha afsonaviy Abdikromga mollarni go'zallari kelgan akalar. Videorolikni oxirigacha ko'rasiz. Mana bunaqa gibrididan istaganlarga gibrididan bor akalar. Qo'yingki akalar, molni легендарный deganlari mana shu joyga jamlangan. Yosh ko'chatidan, o'sarman niholidan so'ragan aka ukalarga yosh o'sarmanidan ham bor. Qo'yingki, hamma turdagi mollar bor. Videorolikni oxirigacha ko'ring, xudo xohlasa aka, afsuslanmaysiz ko'rgan videoroligingizga. Va aytyapman, ko'chatidan siz ko'chatidan mana bunaqa durlaridan, shvetidan и так далее. Abdikramda xonadonda mol maqtalmaydi. Mol ko'rsatiladi, narxi aytiladi. Ekranga chiqib qolsa bo'ldi. Abdikram arzonchiligini biladi. Toshkentlik akam bo'lsa, mana olgan molingiz barakali bo'lsin. Men ustida ko'rdim. O'ziga ham aytdim, yelkasi yaxshi mol ekan-da, yelkasiga qo'l qo'ysangiz, to'rt burchakkina mol ekan. Barakasini bersin. Abdikromda nima gap? Afsonaviy Abdikrom. Oybek Uka, aka, kelib oldingizmi? bahoriy Salom, kayfiyatlar yaxshimi? bilan. Assalomu Nima alaykum. gaplar, ro'zalar Oybek bilan? yuzni ashaddiy obunachilar. Rahmat aka. O'zingiz ham tinchmisiz? Bizda hammasi zo'r. Kayfiyat qalay, uka? Aka, kayfiyat zo'r. Kayfiyat zo'r bo'lsa, mol narxini yengil qo'yasan, bugun tugatamiz. Aka, men har safar kayfiyatim nolga yotib tursa ham obunachilaringizga aka 1000 marta qo'yib beraman. Ishonavering. Otangga Narx yengil bo'ladi. Любой yerga molda aka arzon demaymiz. Sifatini solishtirib menga aka kelaversin. Gap so'z yo'q. Ko'chat ishqibozlari ko'chatidan aka, xullas tur ko'p. 60 bosh mol bor. Videoni oxirigacha ko'rib o'tkazavermay like bosib kanalga obuna bo'lib tursin aka. Otangga rahmat uka. Mana bunaqa qo'pol aytganda rossiyskiy deb yuborishyapti-yu. Ola parudalar Aka, qayerdan bugun yig'ib bori qo'yding, molni hayronman. molni turini yig'ib qo'yganman aka. Zing'illatib sotamiz bu molni aka. Otangga. Maqsadimiz sotish aka. Yengil narxda sotish. Abdikrom soniga nechi bosh bugun? Bu 60 bosh jonivorlar. ko'rsatamiz aka. 60 bosh mol ko'rsatamiz. 60 bosh dedingmi? 60 ta, ha. Ha, men noto'g'ri eshitmadimmi? 60 Akalar bosh ko'ring. ko'rsatamiz aka. Mollarda haqiqiy mol ko'ring, jonivorni o'zi yoshu lekin yem yeyotgan buqani effektini beradiganlari kelgan. Aka, xudo xohlasa bugun bori o'zgacha video qilib beraman. Joning sog' Gap, gap. bo'lsin. Uka, dangal dangal gaplashaylik a bugun ham Abdikram. Bo'ldi aka, Bilasan, kelaverin, oldi qochdi aka. qilish kerak. Ketdik. Yonimga keling aka, boshladi videoni. Xudo xohlasa. Ko'chatlardan boshladik Ketdi aka. akalar. Mana ko'ring. Parodani ko'ring aka. Inshaalloh. Ko'chat Qidirg'an o'tgan safar to'rtta qo'ydik, o'ta talamash bo'ldi aka. Aha. Bu safar ham aka sal kattaroq sifatliklarini olib kelganman aka, mana. Ketdi Ikki. akalar. Voy mashalloh. Mana Uch. ko'ring akalar. Mana orqa boshda. Hozir yelkasini ko'rib olaversin. Hozir. Hozir ko'rib olsin. Keyingisini Mana qo'ysin. Molni kallalarini ham bir qator ko'rsatasiz keyin aka. Bo'ldi, Tuxum kallalar. gap so'z yo'q. Mana Uchinchisi aka, oyoqni ko'ring. Aha. Mana bu to'rtinchisi aka, ko'chatni qarang. Mana bu beshinchisi aka. Molni ko'ring. Mana bu oltinchisi aka. Mana bu yettinchisi. Mana bu sakkizinchisi aka. Sakkizinchisi. Mana aka, buni maqtamay qo'yavray. Aka, buni ustiga shunday qo'l qo'yib ko'rsin aka. Aka, Maqtamanglar bu mana bu- molni. Mana ko'ring, mana nima deyapti? Mana ko'ring. Vallohi kallalarini ham bir Ko'rib qator ko'rsatavering aka. Akalar, Har tomonlama ideya. bu Xo'p, bo'zak. aka, bo'ylari bir dona 90 santimetrlisi bor. Hop. Qolgani aka 95 gacha. Gap so'zi. Molni bekor Metriga kallasini- emas, metriga emas aka, metr talashaman degan odamga metr talashadigan bolam ham bor. Aha. Sifat talashaman uka, ertagasi bor. Bugun olib ertaga yalinib mol sotmay, yalintirib sotadigan odamni moli. Gap Gap so'zi. qanaqa tushungan bo'lsa, aka obunachimiz menga telefon qilaversin. Gap. Gap gap. Akalar, mana molni haqiqiy kallasi bor, hammasiniki buqa kalla. Kep qo'ygan mol. To'rt burchak, to'rt burchak ko'rib turibsiz-a? Ideal aka, udda. Endi Abdikram, o, bunisi qo'tir bo'lib tuzalganmi endi mana shu? Tuzalgan aka, 100 ta hali mana. Tushunarli mana. Ko'rib turibsiz. Behijolat. Aytib o'tib ketishimiz vazifamiz. Akalar Aka, ko'ring. Ko'rsatdingiz a buzuqlarni? Voy, mol bor, короче, чётки. Любой Vallahi obunachilarga любой ga aka yoqaveradi mol. Любой odam. Keng dalasi bor odam shu molni tashlab qo'ysin, aka menga rahmatini aytadi. Xo'p, narx aka 11,5 11 million 800 800 mak emas aka, mana qo'lingizni bering. Aka, video реальный bo'ladi, ko'p cho'zmaymiz aka, mol ko'p. Xudo xolasa aka bir joyda olsin, aka реальный narx. 11 million 200 ming so'mdan savdo sunnatiga o'tib beraman aka, telefon qilish. 11 million 200 o'tib berasan. Aka, anaqa qarama. O'tib berasan. Bo'ldi 11 million so'mdan. Aka, Barakasini. siz uchun o'tdim 200 Bir ming oz so'm. gapga. Bir oz gapingizga o'tib Otangga beraman. rahmat. 11 million so'mdan aka. Sakkiztasi bir joyda buzilmay olgan odamga pachkaga aka yana beherish bo'lmaydi. Otangga rahmat. Yana bir Haqiqiy hech bo'lmaydi, Abdikrom bilmadim. O'g'illab, endi o'g'illab kelmaydi-yu. Hozir hech kim Hop. mol o'g'irlab turadigan Aka, ahmoq emas, ana lekin shunday. mollar arzon, gap yo'q. Mol Ko'rsatdim aka, men maqtamayin. Boru, haqiqatdan ham. Molni maqtamayin. Men ham gapirmayapti Ikrom. Bo'ldi aka, maqtama. Ko'rgan Molni odam maqtama. Ko'rgan odam ko'rib olsin, olsin aka. Molda haqiqiy akalar kallak holatlari ham bor. Aytyapman-u, mol, mol, mol. Qo'pol bo'lsa aytaman aka, bu uzoqda emas. Bizga haligi o'zicha video qilib chiqayotgan odam aka, lashat molni sudrab chiqmayman men aka. Dangaliga. Lashat mol lashat narxda bo'ladi aka. To'ppa. Mana molga yo bu molga tenglashtirmas uncha munchasi aka molni. Molda Mana mol. Akalar belini uzunligi, mol qorinchalarga necha bo'ladi? Sutimda emas akalar. Endi ko'pchilik sutimda deb ataydi-yu, lekin bu yeb turgan ozuqasini. Aka bular 95 dan ekan uni ham. Qo'lingizni bering. 95 Aka gapiradi. 25, 24,5 million demayman aka. Ha? Lekin 24,5, 24 million mol sotilyapti. Sotilyapti. Sotilyapti aka, bu yerda bozorda ham, kanalingizda ham ko'rib yuribman aka. 23,5 million so'm beherish bo'lmaydi telefon qilsa. Barakasini bersin. 23 million 500. 23 million 500 ming so'm beherish bo'lmaydi. Yana To'g'risi 24 aka, verasini bu gapingni Yo'q, yo'q. deb turadi. Ish bitaydigan joyi bor aka. Bo'ldi, gapsiz. Yana savdoxonasi bor. Yana savdoxonasi bor. Aka, o'tgan safar qo'yganimizdek, ko'hlamga tashlayman uka, pulimni o'stiraman deganiga. 15 ta yo 14 ta ketdi birinchisi. Ketdi. Voy jigarlar. Birinchisi. Mana bu ikkinchisi, vallahi polvonlig'ini ko'ring. Ay, ustini ham bir Uchinchisi. qator ko'rsataman aka. Mana bu yelkalarni. to'rtinchisi aka. Mana bu beshinchisi. Mana bu oltinchisi. Mana bu Moling yettinchisi bormi aka. desa, bor Mana bu deydigan variant. sakkizinchisi. Mana bu 9. 10-inchisi. Ye, mana yotyapti. 11. Turay yiqilasan ey. 11. Tur jonivar. E, turay. Tur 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 tur. Akalar mollarda Charchoq ey mollar aka. Yelka qismidan ko'rsatib turaman. Ko'ring. Mollarda birorta yelkasining ingichkasi yo'q. Mollarda yelka qismi, kalla boshlarga alohida e'tibor berasiz. Xudo xohlasa akalar burni oqqan, yo'tal, kasal mol yo'q. Charchoq mol bo'lishi mumkin. Sababi Charchoq mol aka, mollar shu mollarda bugun hali keldi. Charchoq bor. Mana ko'ring. 100% bor mollarda. Molda haqiqiy Abdikram mollarda Xo'p. ko'z tegmasa. 9 10 11-inchisi aka shu. Ana 11-inchisi. Eston. Mana bu yotib olgan qaysi? 12-inchisi. 12-inchisi. Mana bu 13-inchisi. Aha. Mana bu 14-inchisi aka. Mana bu 15-inchisi. Mana shu molni kirib olg'aytdim. Ha. Birinchi ko'zimga ko'rindi. Mana shu mol akalar nima adir gibridligi borda ko'ring. Aka, mollar bor-u, standart bir xil. Bo'yni ko'ring. Molni bir savdo olaman degan akalarimga narxini ham yondirmash ham qilib beraman. Aka 95. 95. Past 95 aka. Oldi mana aka ko'rvan realni. Oriqroq Real bo'yicha. ko'rsatamiz. Gapsiz. Mana tagiga turibdi. Mana ko'rsatib qo'ying. 98 da turibdi. 99 98 da. Keyin aka birinchisini ham ko'rsatib qo'yamiz. Mana. Birga yaqin, yaqin 1 metr. Bo'ldi. Gapsiz. Ketdi aka, qo'lingizni bering. Molda aka buni puli qiziqtiradi, qarab turing. Aka eliga o'xshab 12 12,5 qo'ymayman men molni. Ha. Taxmin qilib tursin, taxmindan 500 emas, 200 arzon bo'ladi. Ha. Yana telefon qilsa yana o'taman, aka o'shanda 500 bo'lishi mumkin. Gapsiz yo'q. Qarab turing. Aka 12 million so'mdan ketdi. Savdosi bor yana. Savdosiga chiroyli telefon qilsa yana 200 ming so'mdan o'tib beraman. Barakasini. Aka, Hozir 11 qancha bo'ldi shunda? 11 million 800 ming so'mdan oshigan qo'lda ushlab aka. Yana o'tasanmi uka? Marcha gapir deganiga yana o'tib bermagan nomard aka. Menga qara. Baraka deyishdan qarab tur. Ha, Abdikrom. Aka 100 ming, 50 ming mol boshiga o'tadigan odam bo'lsam aka, kami bor deb chiqarman. Bo'lishi deb chiqaraman aka. Kami bor, chiroyli telefon qilsin. Barakasini bersin akalar. Mana sizga imkoniyat, mana sizga shans. Ey, ajratib olib, yechib olib, boru falon pul deyotgan yo'q emas. Oling mana arzonchi, xalqqa Abdikram kimgadir. arzonchi, aka afsonaviy Abdikram narxi bitta qo'yadi. 11,5 milliondan oshigan qo'lda shunga bor aka. Barakasini bersin. Voy, Abdikram. 11,5 milliondan olsin aka. Bu mol sotish kerak. Reklamadan maqsadimiz akalar sotish. Tanlab olishga 200 ming so'm qo'shasizlar, ketdi aka yetkazib beraman. Voy, Abdikram. Qo'y sotishga beraman aka, qulpinoydan bitta sotamiz bu molni. Qarab turingmi? Gapsiz bo'lishi mumkin emas. Xudo xolasa aka Yo'llardan bugun qo'y. bor-u, narxlar zo'r bo'ladi aka. Aka Abdikromda haligacha mana hoji aka mana pensiyani bir o'g'ildan kelgan pulni yig'ib turibsizmi Abdikromdan mol olaman deb. Bugun videomiz sal cho'zilishi mumkin, chunki molimiz ham ko'p obunachilar. Kel aka. Abdikram seni sog'inganlar bor. Olamiz videorolik Mana. bemalol. Mana aka Ketdi ketdi. navbatdagilar. Parolarni akalar. ko'rsating. 1. Mana ko'ring. Mana. Sifat sorti boshqa dunyo bu mollar. Akalar ko'ring. Ikki. Qorinlarga e'tibor berasiz. Mana bu alohida. 3. Mana bu 4 aka. Mana bu 5. Mana bu 6 aka. Mana bu 7. Ko'rsatib qo'ying aka 7 ta. Olapakkilar nima deyapti akalar? 7 dan biri Hizr aka. Bo'ylari aka 1 metr u yoq bu yog'iga olishsin aka. 1-2 sant u yoq bu yog'ida bor. Mashalloh, mollar ey, gilamda yotgan. Shoxlarni ham ko'rsatib qo'ying aka, to'ntoq shoxdan mollar. Shayton shox bo'lib o'sib ketmaydi. Omoq sotmog'i bor obunachilar. Kimdan olasizlar? Mendanmi, qo'shningizdan, boshqadanmi? Любой odamdan olsalar ham omad sotmog'i bor. To'ppa to'g'ri. Yaxshi Aka. mol olish kerak. Xo'p. Obunachilarimiz uchun qarab turing aka. 13 million emas aka, 12 million 700 dan qilib beraman. 600 dan qilib beraman. 12,5 dan qilib beraman. Ha, o'zingga kelding ha. 12,5 dan Butun-butun yana beradi o'taman, ekan. Telefon qilsin. Yana bir joyga tortdim degan savdosi Yettitasiga bor. o'tib beraman aka, tanlab olishga 12,5 million so'mdan zing'illatib olib ketaversin. Gap gap mana. Barakasini Aka, bersin. olishsin. Mana bu gap uka boshqacha bo'ldi. Gap gap aka. Ketdi aka, mana bu. Yeriroqdan so'ragan aka ukalarimiz 1 metr plyus 1.5 plyuslariga ketyapmiz. 1 metr aka, qarab plyus turing. 1.5 ziyodlarga ketyapmiz. Ketdi. Mol ko'ring. Targ'ildi ko'ring. Mol uji tuluvdan chiqib bo'lgan ko'ring. 2. Ko'chatini ko'rsating aka. 3, Oldi, oldi ungan qismlarga Uch. alohida e'tibor berasiz. Mol ko'ring. 4 aka. Boqqan Mana bu insonga 5 ham aka. Kattakon rahmat shu darajaga. Mana bu keltirdi. 6 aka. Mana bu 7. Mana buni ko'ring, 8ni. Mana Nima bu deyapti 9ni aka? ko'ring, targ'ildi. 9-inchisi. Mana bu 10ni ko'ring. Mana bu 11ni ko'ring. Oybek aka, oralarni ochinglar polvonlar. Mashalloh, molni ko'ring. 12ni ko'ring. Mana Har bu doimgidek 13ni ko'ring. akalar molni go'zallari. Mana bu 14ni ko'ring aka. Mana ko'ring. Qorin qismi mana shu ham yomon qo'pol mol ekan, ey. 15ni ko'ring. O'zi bundan buyoq qo'pollashib ketibdi. O'ta 16ni qo'pollashgan. ko'ring. Yoshiga nisbatan mol polvon. 17ni ko'ring aka. Molni ko'rsating, Akalar. oldi oyoqlarni ham niq tuyoq mollar. Molni ko'ringda holatini. Pachka mol qidirib yurgan Mana. odam aka o'ta ko'p. Mana. Ha, metrda Mol ko'rsatib sifati. qo'ying. 1.5 dan dangal balandda mol. Dangal ziyod. Oldi aka. Eng pasti ham 1 metr plyus. Molni ustki qismlari, yelka holatlariga ham e'tibor berasiz. Eng pasti ham 1 metr. Xotirjam plyus aka. Xotirjam 1 metrdan balandda mol ko'ring, yelkani mol ko'ring. Qaysar, jim tur qaysar. Jonivor mol ko'ring. Yelka Mana holatlari. qo'lni ko'ring aka, yetmay yotibdi mollar. Xullas aka, buni ko'p maqtamaymiz. Narx qiziq. Eliga o'xshab buni aka ming maqtaganim bilan qarab turing. Molni 14,5 milliondan qo'yib qo'ysam 1 tiyin. To'ppa to'g'ri. Sotish kerak buni. Dangalga. Aka, bir joyda olsin, yengil qilib beraman. Hop. 14 million so'mdan kami bor. 14 million so'mdan kelishtirib beradigan xonasi bor. Ha, chiroyli kami bor aka. Hozir shayda mol boshiga 200 ming o'taman aka. Qancha Gap oladi? gap. 13 million 800 ming bo'ladi aka. Barakasini bersin. 13 million 800 dan yana 800 ming savdosi so'mdan bor. aka. Telefon qilgan odamga beherish bo'lmaydi. Yana o'tib beraman. Gap gap. Gapsiz yo'q. Tanlab Har bir olishga ishimizni 15 xayri bor. milliongacha mol boraman. Ha, to'g'ri. Omma lekin mana Tanlab olishga mollarda 15 milliongacha mol bor. mana mollar chiqartirsa endi boshqa narsa. Qo'yig'isi yo'g'iga akalar bir tortar. Bir yerga olaman degan odamga ketdi aka. Mana yerdan bag'i 10 tasini oldim desa 14 milliondan olaversin. Mana ochiq karta aka. To'g'ri omma. Mana yerdan bag'ini bag'idan uka bag'idan 10 ta jo'nat desa 13,5 milliondan ketdi mana qo'l. 2 plyus qilsam 300 minus qiladigan bo'laman aka. Barakasini bersin. Gap so'z yo'q. Ketdi Mushuk aka. gap bo'lishi mumkin emas akalar. Bitta 1.10 plyusimiz bor aka. Mana ko'ring, molni. Molni haqiqiy oldi ungan qismlari, oyoq qo'llariga alohida e'tibor berib qo'yaverasiz. Mol haqiqiy, nima desam bo'ladi, ozmoz yemini berib borsangiz bo'ladi, kuchli usulini bermaysiz. Mol 1.10 plyus, hadeb misol Hamma yurt kelgan aka, orqa boshi ham, Shunaqa. oyoqlari ham kelgan. Sifat holati yomon emas. Shoqam oshiqchalik besona qo'yib o'sib ketmagan. Ustki qismlari eni. Qo'yingki narxi. Aka narxi 18 million, 18 million emas. 16 million 800 ming so'm kamini qilib beraman. Yana savdosi bor, ha, kelishadigan. Bor xonasi 16,5 million so'm mana sotmoq maqsad bor. Barakasini bersin. Gap bo'lishi mumkin. Mollarni oyoq qo'li ham tekis to'g'ri tushgan, qiyshiq-pishiq oyoq emas. E qo'yingki mana shu mol yaxshi narsa ekan. Aka, Angus ko'rsatasiz. Mana ko'ring. Bir chiroyli ta'rifni keltiramiz. Ha, Endi buni qimmat deb olishmasin aka. Bu yaxshi mol, hamma yerda yaxshi mol. Oldi Shunday. ko'hrani ko'ring. Vladimir otnikidan katta o'y yotibdi. Haqiqatdan ham. Sen haligi zoologiyani ham yaxshi o'qiganmisan? Vladimir aka. otni zoti bor-da, haqiqatdan ham. Ha, aka Vladimir otdan kuchli mol. Gap gap aka borganda ko'rib olaveradi molni. Abdikram Oldi haqiqatdan ko'ring. ham bari gap bo'lishi mumkin. emas. Oyoqlari ham ko'ring, oyoqlarini ham aka. Molni oldi ungan qismlari, babaqalariga, oyoq qo'liga, chehralariga Bo'y alohida 1.5 atrofida. e'tibor berasiz jonivorga. Hamma mashalloh. Hamma yerda kelgan. Jigar endi qara, Angus deganda bitta urg'u berib ketishimiz kerak-da. Yuztalik emas, Abdikram a? Ustalik emas. Misol- gibridi. Gibrida misol Angusga misol urug' qo'yilgan boshqa, shunaqa Xullas demoqchimisan? aka jaydari mol emas. Mol ideal. Bo'ldi. Turishini ko'ring. Molni. Aka narxi 18 million so'm kelishtirib beraman, telefon qilish olsin. 18 ga savdosi bor. 18 ga savdosiga o'tib beraman. Kelishadigan xonasi bor a? Aka, anaqa insofni demaganman, qo'lingizni bering. Aka, 15 million 500 ming so'm bo'ldi, barbar aka. Barakasini bersin. Olib baraka topibsan aka. Men g'alati bo'lganimni Ha. bilding a? Aka, 18 million 17 million chiqyapti-da lekin. Shunda Aka, bozorga chiqsangiz ham bu molni 15 million 15,5 ushlatmaydi. Abdikram, seni urvening boshqata. Ana shunday aka, Abdikram Arzonchi degan nomni yo'qotmasak bo'ldi aka. Joningiz sog' bo'lsin. Pul Akalar, ketsa ketsa, obro' ketmasin aka. Gapsiz bo'lishi mumkin emas. Shunday eshikdan kelasiz, mollar shunday qator terilgan bo'ladi. Abdikram assalomu alaykum deb sizni xizmatingizda bo'ladi akalar. Xudo xohlasa salomga yarashalik, chiroyli muomalasini qilib, savdosini qilib olib ketaverasiz. Videorolik yakuniga so'ramiz. Yakun yasaymiz aka, laykni bosib, obuna bo'lib, keng tarqatsin videoni aka. Joningiz sog' bo'lsin. Sog' bo'ling akalar, salomat bo'ling.